Barchaga salom. Men sizlar bilan hozir parkur qilishim kerak. Voy, voy, boshlanib ketdi, boshlanib ketdi. Shunda gaplarim tugatdim. Men uchtadan jonim bo'la aytmoqchi edim, tushib ketdim-da. Mana kechirim so'rayman, men tushib ketdim. Keyin like bosib obuna bo'lib qo'yinglar kanalga. Boshladik, boshladik, boshladik. Ikkita, bitta jonim qoldi o'zi. Suv quyilibdimi? Ertaroq quyib yuboribman-da suvni. Sekin tushamiz bo'lmasa mana shu suvdan. Yaxshi. Hech narsani olish kerak. Bo'lmasam biz o'chishni boshladik. Sekin bu yerda ham o'zim uchta joyim bo'ladi. Hamma parkur joylarda o'zini uchtadan sizlarga gapiraman deb tushib ketyapman men ham. Lekin sekinlik bilan hamma parkur joylarda meni o'zimni uchtadan jonim bo'ladi. Mingrof qotyapti darasi. Shu qotmaganda men yaxshiroq o'ynardim. Rosa qotyapti-da. Kechirasizlar-u. Hammadan kechirim so'rayman. Mana endi haqiqiy qo'rqinchli joy keldi. Biz bu yerda ayyorlikni ishlatamiz. Men ayyorman. 4 blokdan har kim sakrab o'tolmaydi. Bitta, ikkita jonim ketdi bu yerdan. Eh, men bo'lmasam bu yerga borganimdan keyin kamerani yoqaman. Diyaman. Bo'pti, mana shu yerga borganimdan keyin kamerani yoqaveraman. Hozir mana kelib oldik. Endi mana shu yerdan sakraymiz. Kechirasizlar, hozir ancha anaqa bo'lib ketdi. Yaxshi o'ynalmay qoldim Minecraftni. Bu yerdan nima? Blokkacha borishim kerakmi? Qiyin. Hozir zinadan sakrab turib. Hamma joyda uchtadan jonim bo'ladi deganman. Zinadan sakrab turib. Voy! Juda ham qiyin. Hozir. Zinadan sakrab. Vo! Fantastik! Fantashni. Yo, yo, yo. Makka borgandan keyin videoni o'chirib turishim mumkin, chunki yoqlarda tushib, makkaga tushib, mayt bitta o'zi bitta edi. Manalar boshqa joy. Demak, bu yerda ham uchta jonim bo'ladi. Bo'lmasam ketdik. Endi sizlarga mana shu yerdan o'tib olib, Makka kelganimdan keyin videoni ko'rsataman, oxiriga kelganimdan keyin. Mana hammaga bir bor salom. Umali rosa qiyin bo'ldi. O'zi ham bitta jonim. Bitta jonim. Mana endi eng qiyin. Mana shundan ham o'tolmasam. Eh. Hammasi tamom. Ha, yaxshi. O, o'tdim, men o'tdim. Mana, hamma yoqdan o'tdim. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoqlardagi hamma yoqdan o'tdim. Kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana shu kontent uchun iltimos sizlardan obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib hammaga.